Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli Belever Aktiv kanalining aktiv liderlari. Mana navbatdagi rasmiy taqdimotimiz Qo'ng'irot rayonida bo'lib o'tyapti. Qo'ng'irot rayonidagi barcha hamkorlarimizga omad tilagan holda bugungi o'tkazayotgan taqdimot shunday darajada zo'r bo'lib o'tyapti. Bunday taqdimotlar har bir rayonda bo'lsin. Mana Abidga deyin Shimbay, Abiddan keyin Qo'ng'irot. Bunday taqdimotlarimiz Xudo xolasa ko'p bo'lsa, siz bilan million dollarga birga boraman deydigan liderlaringiz tezlik bilan ko'payadi. Barchangizga omad.